Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, boshlangulingiz xayrli va barakali bo'lsin. Sizlar bilan sharda hamkirim. Men Kamina Bobur ekanman. Yana xudo xolasa sizlarga sotiladigan hovli joy ko'rsatib o'tamiz. Yashashga tayyor, gazi, sveti, hamma narsasi bor. Prosta kelib yashab bersangiz bo'ldi. Arendra yerlardan bo'lsak, ag'a navda aytiladi bu ko'cha, xalq tili bilan aytganda. Boyat yo'li Pirboda o'tgandan keyin marketning arkasındaki. Shunda bir sentral yo'ldan 50 metr giriladi ishonang. Bo'ldi. Yine bunda yo'lni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa maktab bog'cham yaqin. Mana shu Koboltdan yer asfalt yo'l oladi. Marketning arka tomoni. Yine. Endi shudaki joyimiz sotiladi yana sizlarga. Garaji bu tarafda bo'ladi ekan. Üstü shipir bo'lgan. Karushdan bo'ladi men. Karushdan bo'ladi ekan. Qo'shlar ham ajoyib. Menimcha hamma biladi. Sheyxfors og'amizni uyining yonida bo'ladi ekan. Yine şurada shuni uyi bor ekan. Xorazmda katta bo'laversa bo'ladi yana. Xudo xolasa eshiklar ham katta. Yurtimizni albatta paloncha mesasi bor. Bu yerdan bir yozda mashina qo'ysangiz bo'ladi ekan yana. Mana bu ko'tara bir tapchan qo'yib, xarosqon urib o'tirmagan mesasi bor. Gazdan umuman svetdan muammo yo'q. Endi chan tarafdan bir ko'rsatamiz. Sizlarga bir boshda tashqi tomonni ko'rsatsak, bu tarafdan garajdan qaranglar, kattagina. Onisi mashinasi qoldi yana. Katta mashina. Bu tomonni ko'rsatamiz. Shunday proxod bo'ladi ekan. Shu ana qarab ketgan. Bunda gaz shoshik joylari bor. Gazdan umuman muammo yo'q, xudo xolasa. Ko'rib borarsiz. Karushdan bo'ladi ekan joyimiz. Ham karush. Yine birden tapşanı bor ekan. Tandırları bor. To'g'ana, yoz to'let, undan muammo yo'q yine. Xudo xolasa, xlodovka ham bor yana. Yerlarni yana dastlab joylar qo'ytirib, xolodisaylar chiqarilgan bu tarafda. Şurada bir eshik bo'ladi ekan, sovuq kirmasligi uchun bu yerdan ham o'rnatib qo'ydilar. Lekin eshik sifatli. Yine arka tomonning ko'rinishi. Xolasizlar bu yerdan bir ayna açıp bersangiz bo'ladi ekan. Kuxnya bo'ladi. Buni aynan taraflarda o'tib ko'rsatamiz, ko'rib borsangiz bo'ladi. Yine like, kommentariylardan chiqmasa, erikan bor ekan mevasi, gulam bor ekan bu yerda. Ardan qo'ying, sizlar bilan men Boburman. Ko'rib borarsa, aldi tomondan bir ko'rsatamiz inson tarafdan. Beran projektlagan ekan bu yerda. Bu xolasa undan muammo yo'q. Görüp bararsa, xudo xolasa bir xabar ko'rsatib o'tamiz. Yine. Aldina sashkalar qo'yilgan, xudo xolasa polnisi ham yerida ajoyib damir eshiklari qo'yilgan. Bu yerdan ko'rsatamiz. Bismillah. Uyimizga kirganingizda shunday kattagina dalon bo'ladi ekan. Yine dalondan gap bo'lishim kerak emas, patologimiz. Shunday ko'rinishda bo'ladi ekan. Xudo xolasa gipsakarton figuralatib ishlangan. Bundan muammo yo'q. Ko'rarsiz. Yerimizdan balans sifati ayrenaga tuzatibdilar. Televizor, asosan joylarimizdan alohida e'tibor berib o'tasizlar. Bu ham ajoyib dizaynlar. Bu hozir bir oboy bosib berasizlar, fonmi ko'rarsiz. Ishon taraflari bir переворочный mebellarni qo'ysangiz bo'ladi ekan. Bundan muammo yo'q. Bog'ni qaranglar, kattagina zalimiz bor. Bog'ni ham chiroyli so'zi o'tiradi. Xudo xolasa niyat etganlar like bosib qo'yarsa, gap bo'lishim kerak emas. Devorlar ham takiz bo'lsin-da meni. Beran gipsakardon yilibdilar. Polnis ustida yana ovoy shpakulka tortib beradi. Bundan muammo yo'q. Yapasini figurasini qarang. Ospili yetmagan lekin bilgan biladi. 100 lira qo'yib bersangiz o'radi ekanligi. Zal ham katta. Necha chop boradi endi bir 7,5 6,5 mashina chiqib boradi ber. Menimcha. Lekin katta o'ta. Plastiklarni olib qo'yilmaydi bu tarafda. Yo'lga qarab turibdi tayyor. Ko'rarsiz bo'lsa, bu tarafdan ishning spanisi bo'ladi ekan, qaranglar. O'sib o'tamiz. Svet o'tish ekan. Bu yoqqa boramiz hozir. Bo'lmagan svet. Svet. Xudo xolasa. Ichidagi narsalarni hozir so'rab beraman, xudo xolasa. Iskra peshlari bor ekan, shaflari bor, pardalari. Bundan muammo yo'q. Ko'rarsiz. Ma'noza keladigan bo'lsak, kimga qaranglar, televizor joylari qo'shar ekan lekin bu. Ichidagi narsalarni chiqaradi, ota aytgancha. Yo'q, ichidagi narsalar, gilamlari, mebellar bor ekan. Yetadi ulang. Ichidagi hamma narsasi yetadi ekan, do'stlar. Bu tarafda shunday xonasi bor ekan. Ko'rarsiz.
Fonda bo'ladi ekan, bu yerdan pechlar qo'yilgan, gazdan, svetdan umuman muammo yo'q. Wi-Fi'miz to'l bo'ladi. Zo'r, üzərinizə görüb xəbər verərsə, dağlanan kattagina xudo xolasa, barimizni jünab kuxnya qilib o'tirdik üzəri. Sizlardan bir kuxnya qilib bersangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa orientator kuxnya qilsa, balansipət götürgan. Sanozerni üzəri bana planlaşdırgan ekanda, xalasada iş yönünü bir sanozer qilib bersangiz bo'ladi. Üzərinizə görərsən. Bana ekranı vanamızdan peşləri var ekan, xudo xolasa gazdan tashqari pech bilan ham qizadi. Shuning gaplar do'stlar. Vanamızda deski komnata qilib bersangiz bo'ladi. Xonalari ko'p. Xudo xolasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Kimga qiziq bo'lsa bog'lanasa 520 kvadrat metr dedilar. Endi undan ham ziyod bo'lmasa, dokumentlarni ko'rib tekshirib xarid qilarsiz. Atar narxini necha so'm deysiz endi? 800'imiz gelişemiz. 800 milyon so'mdan kelishlar merhaba. Bo'ldi. Variantlar necha keladi? Variantlarda naqd pul. Naqd pul ko'rinishida bo'ladi ekan, kimga qiziq bo'lsa bog'lanarsa, yangi raqamni sentr joylaridan biri bo'ladi bu xudo xolasa. Shuning gapi 520 kvadrat metrdan ham ziyod o'lchab xarid qilarsa, shunda 800 million so'm. Kimga qiziq bo'lsa bog'lanarsa, videomizni hovliga qarab yurgan og'aynilarga jo'natib qo'yish yoddan chiqmasin.